O'zgidromet markazi 29-dan 31 avgust kunlariga ob-havo ma'lumotini e'lon qildi. Assalomu alaykum, hurmatli tomoshabinlar. Ushbu xabardan barcha tezda ogoh bo'lishi uchun video ostiga bir dona like tugmasini bosib qo'yishni unutmang. Respublikamizning barcha viloyatlarida havo o'zgarib turadi, yog'ingarchilik kuzatilmaydi. Shamol sekundiga 7-12 ms tezlikda esadi. Ba'zi joylarda shamolning tezligi 15-20 ms tezlikkacha kuchayishi mumkin. Harorat kechasi 15-20 daraja, kunduz 29-30 avgustda 27-32 daraja, 31 avgustda esa 30-35 daraja issiq bo'ladi. O'zingizni asrang, salomat bo'ling.